Kundalik hayotimizda bozor yoki do'konga borganimizda ma'lum miqdorda pul to'lab, oziq-ovqat, kiyim-kechak xarid qilamiz. Hattoki gugurtni ham tekinga ola olmaymiz. Ammo ba'zi kishilar uy-joy kommunal xizmatlar uchun oyma-oy to'lov qilib borishni majburiy deb hisoblashmaydi. Ba'zilar muntazam ravishda to'lovlarni amalga oshirsa, boshqalari bir necha oy, hatto yillar davomida qarzlar bor bo'lsa-da e'tiborsiz qoldirishadi va bu odamlar har doim ham kam ta'minlangan yoki kam ta'minlanganlar toifasiga kirmaydi. Aholi yuridik shaxslarning iste'mol qilingan ichimlik suvi uchun katta miqdorda qarzdorligi bugungi kunda dolzarb muammolardan biri hisoblanadi. 2023 yil 27 sentyabr holatiga ko'ra Samarqand viloyatida aholining debitorlik qarzi 87 milliard so'mdan ortiq, yuridik shaxslarniki esa 9 milliard 800 million so'mga yaqinni tashkil etmoqda. Shu munosabat bilan har hafta viloyat hokimi raisligida yig'ilishlar o'tkazilmoqda. Samarqand suv ta'minot masalasi cheklangan jamiyati binosida mas'ul shaxslar ishtirokidagi navbatdagi yig'ilishda ta'kidlanganidek, joriy yilning 27 sentyabrdan 8 oktyabrgacha bo'lgan davrda aholidan 22 milliard 245 million so'm qarzdorlik undirilgan. Yuridik shaxslar tomonidan esa 6,5 milliard so'm to'langan. Ammo vaziyat achinarligicha qolmoqda. Biz suv uchun emas, uni qazib olish va uyimizga yetkazib berish xizmati uchun to'layapmiz, dedi viloyat rahbari. Bu xizmat narxiga suvni chiqarish, tashish, tayyorlash, tarmoqqa yetkazib berish kiradi. Shuningdek, quvurlarga texnik xizmat ko'rsatish ham. Bu kabi ishlarning barchasini tizim xodimlari amalga oshirishadi. Ularning bu vazifalarini amalga oshirishlari uchun esa oylik maosh to'lanishi kerak. Qarzdorliklarga qarshi kurashishning jiddiy yondashishining sababi ham shunda. Bugungi kunga qadar jismoniy shaxslar o'rtasida suv ta'minoti va oqova suv xizmatidan qarzdorlik bo'yicha yetakchi uchlikda Samarqand shahri 33 milliard so'mdan ortiq, Urgut tumani 8,5 milliard so'm va Pastarxom tumanining 7,5 milliard so'm qarzi bor. Samarqand shahridagi 26 ta mahalla fuqarolar yig'ini suv haqqini doimiy ravishda to'lamay kelayotganlar qatorida Obod Maskan, Sayqal, Bahodir Elangtosh, Qorasuv, Suzangaron, Sadi Sheroz, Siyobcha, Toshkent, Sufiroziq, Chilquduq va boshqa mahallalar kirar ekan. Sektor va mahallalar rahbarlari ushbu muammoga e'tibor qaratib, aholi o'rtasida suv ta'minoti va oqova suv xizmatlari uchun to'lovlarni o'z vaqtida to'lash zarurligi to'g'risida targ'ibot tashviqot ishlarini olib borishga barcha imkoniyatlar ishga solishlari kerakligi bildirildi. Bu mavzu bir necha kundan keyin yana muhokamalar markazida bo'ladi.